Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum rahmatulloh. Biz ko'rib turgan barcha yaxshi insonlar, qaysidir musulmonning ustiga bir musibat kelgan bo'lsa yoki bir mushkullik kelgan bo'lsa, bunga befarq bo'lmasligimiz kerak. Aytishdan maqsad mana shu yerda ham bir opamiz kecha mehnat qilib, shunda bir necha yil deganda shu uyni olib, shu uyni qurib, bola chaqasi bilan endi yashayman degan holatda shunda bir musibat kelib, uylari yonib ketdi. Hurmatli jamoatlar, agar biz ko'rib turganlar bo'lsa, kelinglar shu bitta xonasini bo'lsa ham, yo bitta romunimi, yo tomunimi, yo biror narsasini olib bermoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yib boramiz. Yoki +996 bilan 707-98-36-98 ga telefon qilsanglar, manzillar tushuntiradi. Keluvchilar bo'lsa, bular o'zi aslida Jallol shahri Bazoqo'rg'on rayon Charvoq qishlog'ida yashardi. Bu yoqqa ko'chib kelib, shu yerda uy joylik qilib, ishlab, taqdir shu yerda ekan. Holatlarni biz o'zimiz yaxshi bilamiz. Mana shu holatga befarq bo'lmaysizlar. Alloh uchun shunday bir opamizni uyini bitib ketishlikka sizda yaxshi insonlar sababchi bo'lsanglar, inshaalloh buni ajri bor. Qulida ozod bo'ladi, hunari bor ekan. Darrov jamiyatda o'rnini topib, ishini topib keta oladi. Agar hunari yo'q bo'lganda-chi? Endi hunar yoshlikda o'rganiladigan narsa. 30 ga kirgandan keyin ikkita bolali bo'lgandagi hunar o'rgana olmaysizlar ukalar. Chunki Muhammad ibn Sirrin u kishi haqida shunday deyilardi. Ma ra'aytu rajulan afqah fi war'ihi va la awra fi fiqhihi min Muhammad ibn Sirrin. Mana shu vasqa bir to'xtab o'tamiz. Muhammad ibn Sirrindan ko'ra Xudo jo'yligida faqihroq va faqihligida xudo jo'yroq kishini ko'rmadim. Taqvosida faqihroq, faqihligida taqvodorroq boshqa odamni ko'rmadim Muhammad ibn Sirriydan ko'ra. Bu nima degani? Shunday odamlar bor, faqih bo'ladi. Ilmli bo'ladi. Lekin taqvosi bo'lmaydi. Yana shunday odamlar bo'ladi, taqvodor bo'ladi, ammo ilmsiz, faqih bo'lmaydi. Taqvo qilyapman deb qovun tushirib yuraveradi qadosa. Agar mana shu ikkala sifat bitta odamda jamlansa-chi, ham faqih bo'lsa, ham taqvodor bo'lsa. Taqvoni ham o'rniga qo'ysa va bilib taqvo qilsa. Bir tarafma bo'lishlik birodarlar oson. Ya'ni muloyim bo'lish yoki qo'pol bo'lish. Bir yo'li dag'al bo'lish oson. Bir tomonda doim dag'alsiz, doim qo'polsiz olsan. Yoki doim muloyimsiz. Shijoat, qattiqlik kerak bo'lgan joyda ham muloyimsiz. Bu bo'lmaydi bu. Bir tomonlama bo'lish oson. Nima qiyin? Mana shu dag'allik bilan muloyimlikni o'rtasini tutishlik. Bari yaxshi fazilatlar ikkita yomon sifatni o'rtasida turadi. Masalan, qo'rqoqlik yomon sifat va aqlsizlik. Hech narsadan qo'rqmaslik. Ikkalasi ham yomon sifat. Endi fazilat nima? O'rtasida turish. Umuman soqol bo'lish ham yaxshi sifat emas, umuman lahma bo'lish ham yaxshi sifat emas. Yaxshi sifat nima? Ikkala yomon sifatni o'rtasida turish. Masalan, murabbiylar mana shu narsaga qattiq e'tibor berishi kerak. Agar murabbiy oshiqcha qattiqqo'l bo'lib, doim qattiqqo'l bo'lsa, bolani sindirib tashlaydi. Yo aksincha, doim muloyim bo'lsa, bolani taltaytirib tashlaydi. Ham rag'bat, ham rahbat bo'lish kerak. Ham hurmat qilsin, ham haybatlanib tursin. Demak, bir taraflama bo'lib olish oson, ikkala tarafni o'zida jamlashlik qiyin ish. Masalan, olim bo'lish yoki faqih bo'lish uchun zehn bo'lsa, mutolaa bo'lsa, takrorlasa, yodlasa faqih bo'laveradi. Ammo fiqhni ham, ya'ni ilmni ham, taqvoni ham o'zida jamlashlik bu oson bo'lmaydi. Mana ilm va taqvo.
innama yakhshallohu min ibadihil ulama. Allohdan olim bandalar ko'proq qo'rqadi. Ya'ni olimlarning qo'rqishi omillarning qo'rqishidan to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni ba'zi bir o'rinda omi ilmsiz odam Allohdan qo'rqib qilyapman mana shu ishni deb qiladi, o'zi asli bu ish to'g'ri bo'lmaydi. Chunki bilmasdan taqvo qilgan odam bilmasdan to'g'ri kelgan dorini ichayotgan kasal yo'xshaydi. Demak, olimni taqvosi bilan omini taqvosi o'rtasida farq bor. Yer yuzida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Abu Bakr yaxshi ko'rganchalik hech kim Rasulullohni yaxshi ko'rgan emas. Eng ko'p yaxshi ko'rgan kishi bu Abu Bakr Siddiq. Ammo mana shu muhabbati Rasulullohga bo'lgan cheksiz muhabbati Abu Bakrni haqdan toyilib ketishidan to'sdi. Haqdan toydirib yubormadi. Nima uchun? Rasululloh vafot etganlarida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu chiqib Rasulullohni o'lganiga ishongisi kelmadi. Chiqib aytdiki, kim Muhammadni o'ldi desa, bo'ynini uzib tashlayman dedi. Musa Robbisini oldiga gaplashgani 40 kunga ketgan edi. Xuddi shunga o'xshaganday Muhammad ham ketdi sallallohu alayhi vasallam. Qaytib keladi deb hammani o'ziga qaratib gapirayotganda Abu Bakr Rasulullohni yotgan joydan chiqib, "Ey Umar, jin bo'l" dedi. Umar ibn Xattob jin bo'lavermadi. "Ey Umar, jin bo'l" dedi. Umar ibn Xattob jin bo'lavermadi. Shunda Abu Bakr Siddiq Allohga hamd, payg'ambarimizga salovat aytganidan keyin odamlar Umarni qo'yib Abu Bakrga moyil bo'lishdi. Shunda aytdiki Abu Bakr, "Amma ba'd, sizlardan kimingiz Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa, tahqiq Muhammad sallallohu alayhi vasallam vafot etdi. Ammo sizlardan kimingiz Allohga ibodat qilgan bo'lsa, albatta Alloh tirikdir, hargiz o'lmaydi" dedi. Ya'ni Umar ibn Xattobni bo'lgan muhabbati haqiqatda tan olishidan nihoyalamayapti. Rasulullohga bo'lgan muhabbat ko'zini ko'r qilib qo'yapti mana shu yerda juda ko'pchilik kishini. Ammo Abu Bakrning muhabbati yana plus ilmi ham bor-da, haqiqatda tan olishlikka turtdi. So'ngra astaydu billah va ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul. Muhammad faqat bir payg'ambar xolos. Undan ilgari ham payg'ambarlar o'tgandir oyatini o'qidi. Odamlar musibatda qattiqligidan xuddi bu oyatni birinchi marta eshitgandek bo'lib qolishdi. Eshitganki odam qaytaraverdi. Rasulullohni o'lganiga ishonishlik bu tavhid taqozosi. Shundaymi? Kullu nafsin zaiqatul maut. Jon borki o'lim sharbatini totadi. Bu tavhidning talabi. Odam borki o'ladi bir kuni. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tavhidga ham amal qildi. Muhabbati ham o'rnida qoldi. Ha bu yerda Umar ibn Xattobning muhabbati tavhidga xilof bo'lgan narsani taqozo qilib qoldi. O'lmaydi, o'lmaga o'lar ekan, o'lmaydi. Ba'zida mana shu ayrim ukalarimizdan sodir bo'lib qoladi, odamlar bilan qilayotgan muomalalarida. Men tavhidga amal qilyapman deydida, muomalada oshchi qo'pollik qilishib yuboradi. Otasi dindan, diyonatdan bexabar bo'lsa, ularga gapirayotganda sizlar bilan Allohning oldiga borganda gaplashamiz. To'g'ri, sen tavhidda turibsan, lekin bu tavhid seni bu ixlosing dag'allikka, qo'pollikka olib bormasligi kerak. Ilm bo'lishligi kerak. Ilm bo'lishligi kerak. Mushrik bo'lgan otasiga Ibrohim alayhissalom, "Ey otajon, ey otajon" deganmi? Mushrik bo'lgan qavmiga payg'ambarimiz sabr qilib aziyatlarni ko'targanmi? Bilimsiz qilingan taqvo xatarli bo'ladi. Biz ham taqvoni, ham ilmni jamlashligimiz kerak. Demak, haqiqiy rujulat, butulat, qahramonlik ham tavhidni, ham ilmni, ham dunyoni, ham oxiratni, ham qo'rquvni, ham umidni, ham taqvoni, ham haqiqlikni jamlay bilishlikdir. Shuning uchun ilmsiz taqvo qilishlik kishini bilmagan holda halokatga olib qo'yishligi mumkin. Odamlar bor, nimani so'rasang harom deyveradi. Nimani so'rasang harom deyveradi. Yiyesi bor ichida deydi. O'zini qarasang, muomalasida bemalol yolg'on ketaveradi. Og'rab qo'ying. Yiyesi bor deydi. Xo'p, yiyesi bor. Xitoyda tovarni koreyski deb sotaveradi.
Xitoyda kimsa yo'q, Pekindagi deydi. Nima u Pekin Xitoy emas. Shuning uchun Abdulloh ibn Umardan iroqliklar kelib, chivinni o'ldirib qo'ydik, qo'limizga qo'nuvdi. Shu gunohmi deb so'raganida nima deb javob berganida? "Ey senlar" dedi. "Aliyni o'g'li Husaynni o'ldirganlar mendan chivinni qonini so'rashasan-a? Manada katta ishni qilib qo'yib turma, maydanasini so'raysan" deb jahli chiqqan edi. Shuning uchun "ye" deb gapirishdan burun "a, b, v, g, d" gacha qarab qo'yinglar bu yerda ishlarimizga. Kibor fuqaholarni olsak, qaranglar, Muhammad ibn Sirinning hayotiga kirmasdan turib boyagi jumlani ko'ryapsiz hozir. Taqvosida faqihroq, faqihida taqvodorroq boshqa odamni ko'rmadim deyapti. Ham taqvosi bor, ham ilmi bor. Shuning uchun ukalar, zo'r ish qilyapman deb o'ylaysizlar. Ummat uchun g'am qilasizlar, lekin ilm asosida bo'lmasa zarar qilib qo'yasizlar. Shuni tushuninglar. Sizlarni ko'zingizga yiltitsanglar tillamas u. Tushunarlimi? Ustozlar bor, ilmli mana kibor domlalarimiz, oqsoqollik ustozlarimiz bor. Shularning ilmidan foydalanib mana taqvo qilaylik. Adovun aqilun khayrun min sadiqin jahilin. Ahmoq do'stdan ko'ra aqlli dushman yaxshi. To'g'rimi? Chunki dushman deb ehtiyot bo'lib turasiz undan. Mana do'st desiz, orqadan o'zi Muhammad ibn Sirrindan ko'ra xudojo'yligida faqihroq va faqihligida xudojo'yroq kishini ko'rmadim degan so'zni qanchalik ahamiyatli ekanligini mana ko'rib chiqqan bo'ldik. Ibn Sirrinning otasi kim edi? Kasbi nima edi? Islomdan avval uning otasi nima ish bilan shug'ullanardi? Qaraylarda. Taqvo bo'lmasa nasl-nasab hech narsa emas deb aytdi-ga. Kimni darsida? Urvat ibn Zubayr. Ibn Sirrinning otasi Anas ibn Malikning quli edi. Keyin Anas ibn Malik ozod qilgan edi. Ozod bo'lib bu kishi misgar edi. Misga ishlov berishlikka nihoyatda mohir edi. Mana shu ishi orqali baraka topdi. Ko'p xayriyatlar yerishdi. Hunar haqida ham ozgina aytib o'tamiz. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytadi: "Inni ara rajula la amala lahu" fayasqutu min ayni va qiymatu kulli mri'in ma yuhsinuhu. Ishi yo'q, qo'lida hunari yo'q kishini ko'rsam, deydi Umar ibn Xattob, uni meni ko'zimda qadr tushib ketadi. Har bir kishining qadr qiymati uni qiladigan kasbidagi mohirligida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida ansorlardan bir kishi tilanib keldi payg'ambarimiz oldiga. Hech narsasi yo'q, kambag'al odam. "Bir narsa bor bu uyingda. Ha, bitta sholchamiz bor, bitta suv idishimiz bor" dedi. "Olib kel" dedi. Olib keldi. Rasululloh o'zini muborak qo'llariga olib, "Kim buni mendan sotib oladi?" Bir kishi, "Men bir dirham beraman yo Rasululloh" dedi. "Kim ko'proq beradi" deb 2 yoki 3 marta takrorladi. Shunda bir kishi, "Men 2 dirhamga sotib olaman" dedi. Rasululloh mana shu 2 narsani berib 2 dirhamini oldi. Boyaga tilanib kelgan kishini qo'liga berib turib, "Buni bir qismiga oilangga ovqat ol, bir qismiga bolta yoki tesha olib kel" dedi. Boyaga odam qildi shu ishni. Boltamida, teshamida olib keldi, Rasululloh muborak qo'llari bilan uni soplab berib, borib o'tin terib kelib sotdi. O'tin terib kelib sotdi. 15 kun ko'zimga ko'rinmadi dedi. 15 kun seni ko'rmaydi. Ansori 15 kundan keyin keldi, qo'lida 10 dirham pul to'plandi. Shu pulni bir qismiga kiyim sotib oldi, qolgan qismiga oziq-ovqat oldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelganida Rasululloh aytdilar: "Hada khayrun laka min an tajiya al-mas'ala nuktatan fi wajhika yawm al-qiyama." Qiyomat kunida yuzingga dog'ni keltiradigan tilamchilikdan ko'ra mana shu narsa, mana shu narsa senga yaxshiroq dedi. Tilamchilikni kasb qilayotganlar yuzi qiyomat kunida go'zsiz, yuzi dog' bo'lib keladi. Shuning uchun birovni hisobidan kun kechirishlikka odatlanmagan odamlarni bu dunyoda xor bo'lishligida shubha yo'q. Qara, hech narsasi yo'q. Hech narsasi yo'q.
Rasululloh mehnatga bu kishini yo'llab qo'yibdi. Ey o'g'il bolalar, yaxshilab eshitinglar. O'g'il bolaning qo'lida tijorati, mehnati, kasbi bo'lishi u uchun katta sharaf. Chunki sahobalarni qarasangiz, kunduzlari ular dunyoda ishini o'lmaydigan qiladigan mehnatkash odamlar bo'lgan. Ammo kechalari xuddi bugun o'lib qoladigandek rohiblardek tunlarini qoyim namoz o'tkazganlar. Shuning uchun qo'lida hunari bor, kasbi bor, tirishligini o'zini mehnati bilan o'tkazayotgan birodarlarimizni mana ilm majlislarini birinchi qatorlar kelib o'tirganini ko'rganda albatta ko'zimiz quvonadi. Chunki bunday odamlarning qo'li baland bo'ladi. Chunki bergan qo'l baland, olgan qo'l past degan hikmatda. Shuning uchun qo'lida hunari borlar muborak bo'lsin. Qo'lida tijorati borlar, kasbi borlar, o'zini biznesi borlar muborak bo'lsin. Chunki bu odamlar jamiyatga, xalqqa xizmat qiladi. Ammo bir avlod yetishyapti, tekinxo'r bo'lyapti shular. Bir chamadon dollar bo'lsami deydi. Sirasi shundan boshlaydi. Vali pastdan olib chiqishi yo'q. Sirasi bir chamadon dollar bo'lsa deydi. Biz nima deymiz? Bir hafta yo'qolmay o'lasan sen. Chunki sen bir chamadon dollarni ishlatishlikka aqling ko'targani belingni quvvati yetmaydi. Pastdan chiqinglar. Pastdan chiqqaningiz o'zingizniki. Ishga, mehnatga toqati yo'q, yalqov tekinxo'r bo'lib o'sgan, keyin katta bo'lgandan keyin bola-chaqani boqishga ham qiynalib qolgan odamlarni ko'rganingda bu ular uchun or, nomus uyoq bo'ladi. Ularni shunga qilgan kim? Kim? Ota-onasi. Chunki otasini puli bo'lgan, qo'y deydi, mo topgan. Qayoqdan bilasiz amaki, bu pul sizdan keyin bolalaringizga nasib qiladimi? Qayoqdan bilasiz siz qida bor, hunar berib qo'yaylik. Hunar berib qo'yaylik bolalarga. Umar ibn Xattob aytgan, albatta bu qo'llar ishlash uchun yaratilgan. Agar ularni to'at bilan mashg'ul qilmasangiz, bu qo'llar sizni ma'siyat bilan mashg'ul qilib qo'yadi. Qarang, Sirin Muhammad ibn Sirinning otasi Sirin qulida ozod bo'ldi, hunari bor ekan. Darrov jamiyatda o'rnini topib, ishini topib keta oladi. Agar hunari yo'q bo'lganda-chi? Endi hunar yoshlikda o'rganiladigan narsa. 30 ga kirgandan keyin ikkita bolali bo'lgandan keyin hunar o'rgana olmaysizlar ukalar. Chunki shagird 1 yil 2 yil yuradi, ustadan pul olmaydi. Bolacha och qolib ketadi. Shuning uchun bo'ydoqlikda, bolacha kichkinaligida o'rganib qolinglar. Chunki albatta ish mehnatdan birodalar ibodat. Agar siz qilayotgan hunaringiz Alloh harom qilgan ish bo'lmasa, siz qilayotgan hunaringiz namozdan to'smasa, siz qilayotgan hunaringiz ilm o'rganishdan to'smasa, halol ishlab klienti haqqini yemayotgan bo'lsangiz, mana shu ishingiz ham ibodat deyiladi. Hamma ish ham ibodat emas lekin. Masalan, harom xarish aralashgan joyda ishlashlik hech qachon ibodat bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kun masjidga kirsalar, namozdan tashqari vaqtda bir odam namoz o'qib o'tiribdi. Dunyo bilan umuman ishlamaydigan odam bo'ladi. Tirishchilik qilmaydigan. Seni qoningni kim boqadi dedi, akam dedi. Akang sendan ko'ra ibodatliroq ekan dedi. Sahobalar bir kishini maqtashdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "U sizlar maqtayotgan odamni kim qoningni boqadi?" dedi. "Hammamiz" dedi. Shunaqa, xayr ihsonni hisobdan kun ko'radigan odam degan. Payg'ambarimiz "Kullukum afzalu minhu." Sizlarda hammalar undan yaxshiroq ekansizlar dedi. Hunar, hunar. Albatta musulmondan pokiza amal qilishlik kerak. Toza ishlash kerak, toza mehnat qilish kerak. Nima degani bu? Ofisda o'tirib oq ko'ninglar bilan shu chirtin bir o'tirishni tushuniladimi? Pokiza mehnat deganda nimani tushunamiz? Bu degani gard yuqmagan kiyimni kiyib, shinam toza xonada o'tirib qilinadigan ish tushunmasligimiz kerak. Faqat shu emas bu toza ish. Oppoq kiyinib, yumshoq stollarda o'tirib, agar shariatda man qilingan ishlarni qilayotgan bo'lsa, bu ishni biz pokiz ish deya olmaymiz. To'g'rimi? Endi ustiga kraska tekkanmi? Axit tekkanmi? Yo'q tekkanmi? Kiyimni kiyib, changga bulanib, loyga bulanib, klienti haqqini yemasdan ishini puxta qilayotgan bir hunarvandni mehnat ishi pokiz ham pokiz emasmi bu? Eng pokizasi shu.
Demek biz pakize mihnet degende Allah razı boladigan işit kılayken adamı düşünemiz. Şunda şu işimiz hem inşallah ibadet boladı ümit kılamız. Ha, aynı taze mihnet sirrin üylenişliğini hakladı. Onun ihtiyarı Halife Ebu Bekir Sıddık'ın Safi isimli mevlası geçişti. Safi isimli çöreydi. Ebu Bekir onu azaltı geniydi. Bari Muhammed ibn Sirin'in otası Anas ibn Malik'in mevlası kulbalı azaltı geni. Anası Safiye Ebu Bekir'in mevlası. Subhanallah. Safiye yaş, akıllı, çıralı yüzlü, ahlakı güzel idi. Onu tanıgan ki Medinelik ayollar yaxşı görüşer idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayolları ham katlı yaxşı görürdü. Xususan Ayşe anamız raziyallahu anh'a köprak yaxşı görürdü başkalardan köre. Sırrin, bana şu Safiye'ni sorab, Ebu Bekir'ni aldıge özü keldi. Özü salçı bulup keldi. Halife'den bana şu mağlasını nikahla birleştiğini sorandı. Şimdi halife, gerçi özünü kızı bulmasayam, kuldan azat kılınca mağlası basayam, huddu özünü kızını arkasından yügürgen dek, yügürdü. Salçı bulup gelen adamı dini, hulkı, fiili hakkında sorab soruşturdu. Huddu atadaki bir mehribanlık kıldı. Ebu Bekir Sirrin hakkında sorab birinci borgan kişisi bu Anas ibn Malik raziyallahu anhu idi. Şimdi Anas ibn Malik onu seyyidiydi, azat kılgen idi. Başkalardan göre yakşılık tanırdı. Anas raziyallahu anhu aydı, ey Resulullah'ın halifesi, Mevla İngiz'ni onge nikahla bireyin. Halid ibn Valid, onu Aynut Tamr'da, asir olgandan beri beni kolumda. Havatır amin, bu dini de müstahkem, hulku güzel, özü ise muruvvetli insan dedi. Siddiq raziyallahu anh'u razı buldu. Ve bana şu çoğrusuya, yani Mevlasıya, ota özünün kızıya, kılıp bergana kılıp beradigandan ham ziyadara kılıp sep kılıp verdi. Kemden kem Medineli kızlarını sep üçüncelik bulardı. Ve cüdayan bir çıralı suratlı bir valime üyüştürüp verdi. Bunların bu kursançılığıya kibar sahabalar güvah buluştu. Bana şu sahabaların içi de 18'de Badr'da katlaşken sahaba vardı. Bunların hakkıya vahiy katıbı Ubey ibn-i Ka'b raziyallahu anh'u dua kıldı. Hazır bulgenler amin amin deyip duruştu. Safiye'ni yuvup tarap, ziynetle, bezap Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin üçte ayalı bana şu işte katlaştı. Bana şu Peygamberimizin üçte ayalı ziynetle küyabalanı koluyla tapşırdı. Muhammed ibn-i Sirrin kaçan tuğuldu? Kimden ilim aldı? Muhammed ibn-i Sirrin Osman ibn-i Affan raziyallahu anh'unin halifeliğinden 2 yıl koyanı da dünyaya geldi. Takva, pakizelik bilen tolgen üyde terbiye taptı. Balagat yetken eden ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin mescidini özüge lazım tuttu. Mescidini lazım tutuş buralarlar. Mescidki kegen insanlar şubhasız buralarlar mübarek insanlar. Unge keladiyanlar ve ilim talabı da keleyekkenler bulardan farişteler razı olup kiliyetken işlerden kanatlarını onlarının ayaklarının astıge salıp duruşadı. Hiç ikilenmezden mescidke tınımsız katın eken kişinin mumun ekenliğe güvahlı bir sebebi oradı. Allah Teala Kur'an'da aytadı, estaizu billah. İnnemâ ya'muru mesacidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir ve akâmes salâte ve âtez zekâ ve lem yahşa illallah. Allah'ın mescidlerini fakat Allah'a ve ahirat günüge iman keltirgen, namazını töküs ada etedigen, zakatını hakdarlarga ata etedigen ve yalgız Allah'dan gene korkadigen zatlar gene abad kılır. Mescidini abad kılış degen de bunu türlü düşünüşü mümkün. Birincisi mescidke namaz okuyan ikilişlik. Kademi bilen, ziyareti bilen abad kılışlik. Kolada devleti var adamlar Allah'ın üyünü, abadançılığı, malını sarplaştığı. Yok ki, bana şu mescidde hizmeti de turuşluk. Mescidde hizmeti turgen ülkeler, yakışla bulup koyular. Bu, Allah da Allah özü yakışı koyan bendeleri yibirdi. Mescidini abad kılıçlığını. Ziyareti bilen, namazı bilen, malı bilen, hizmeti bilen.
Allohga hamd aytaylik, chunki masjidni obod qilganlarni Alloh taolo o'zidan qo'rqadigan bandalari deb aytayapti. Muhammad ibn Sirin masjidni o'ziga lozim tutib, kibor sahobalardan dars oldi. Zayd ibn Sobit, Anas ibn Malik, Imron ibn Husayn, Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Zubayr, Abu Hurayra roziyallohu anhumlar. Mana shu kishilar Muhammad ibn Sirinning ustozlari edi. Qaraylar qanaqa ustozlari bo'lgan ularni. Ibn Sirin ularning majlislariga shunday bir chanqagan odam suvga yugurgandek yugurdi. Ularda suhbatlarda o'tildi. Allohning kitobini, dindagi fiqhni, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bu sahobalar rivoyat qilgan hadislarni va bu sahobalar o'zlarida jamlagan ilm hikmatni o'rgandi. Aqli mana shu ilm bilan to'ldi. Nafsi hidoyat va salohiyat bilan to'ldi. Keyin Muhammad ibn Sirinning oilasi Basraga ko'chib kelishdi va mana shu joyni o'zlariga maskan qilishdi. Birodarlar, Basra shahri yangi shaharlardan edi u davrda. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu mana shu shaharga asos solgan edi. Va mana shu shahar juda bir qisqa muddatda ichida katta ilm va tijorat markazlaridan biriga aylandi. Shuning uchun Basraga juda ko'p talib ilmlar intilardi. Islomga yangi kirgan kishilar kelib, dinini ta'lim olardi, ko'rsatmalarni olardi. Tijorat va ilm markazi edi. Basraga ko'chib kelgandan keyin Muhammad ibn Sirin vaqtini ikkiga bo'ldi. Bir qismida ilm va ibodat bilan shug'ullandi, ikkinchi qismida esa tijorat bilan, kasb bilan shug'ullandi. Shunday bir birodarlarni ko'ramiz, shunday kishilarni ko'ramiz. Kunduzi do'konida halol tijoratini qiladi yoki hunarini, kechki paytda esa masjidda bo'ladi. Ilm majlisida. Qarang, halol kasb topishlik ham ibodat, ilm majlisida o'tirishi ham ibodat. Bu musulmonga haqiqatan yarashadigan sifat. Tong otganda masjidga borar edi, kun chiqqunga qadar ilm olardi, ilm berardi. Endi kun chiqib yorishib bo'lgandan keyin bozorga chiqib tijoratini qilar edi. Kech kirganda uyga kelib, mehrobida qiyomillailda yig'ilib turib namoz o'qiradi. U kishi tijorat bilan shug'ullanar ekan, eng ishonchli halol yo'lni tutar edi. Garchi moliga zarar bo'lsa ham, ozgina shubhali ishmi, zararni ko'tarib qo'yavorardi, shubhani qabul qilgandan ko'ra. Ikkilanmasida shubhani tark qilishlikda, aniq halol ishonchli tijorat bilan shug'ullanardi. Muhammad ibn Sirin, birodarlar, faqat masjiddagi olim emas edi. Bozorda ham olim edi. Bozorda odamlar o'rtasida chiqib qolgan muammolarni hal qilishlikda domla edi. Odamlarda tijoratda halol harom savollar chiqib qolsa domla edi. Faqat masjidda edi domlamas edi. U kishi mana ko'proq o'zi bizga ma'lum bo'lgani tushlarni ta'bir qilishligi bilan mashhur bo'lgan. Ibn Sirinni tushlar ta'biri kitobi deyiladi. Lekin bu kishi faqatgina tush ta'bir qilishlik bilan mashhur bo'lgan emas. Bu kishining hayotida juda bir ko'p ajib mavqiflar bo'lgan. Bir kishi Ibn Sirin bilan bir muomala qildida, sizda 2 dirhamim qolib ketdi dedi. Yolg'ondan da'vo qildi. Menda qolgani yo'q 2 dirhamingiz dedi. Desa haligi odam, endi 2 dirham deb qasam ichamiz dedi-da, "Ahob, 2 dirham haqing yo'q menda" deb qasam ichinchi dedi. Ya'ni 2 dirhamga qasam ichmaydi deb o'yladi. Vallohi 2 dirham haqqi yo'q menda dedi. 2 dirham uchun qasam ichdi. Endi qancha pul emas bu? Shunda atrofda turganlar, "Ey Abu Bakr, 2 dirham uchun qasam ichasizmi? Axir kecha shubhali sanab 40 ming dirhamdan voz kechib qo'ydingiz-u, o'zi odamlar shubha qilmaydigan ish edi u" dedi. Ya'ni odamlar shubha qilmaydigan oddiy ishda shubha qildida 40 ming dirhamdan voz kechib qo'ygan odam 2 dirhamga qasam ichyapti. Nima deb tushunamiz buni? "Ha, qasam ichaman" dedi. "O'zim bilib turib bu odamni harom yeyishiga yo'l bermayman" dedi. "Bo'pti, o'lib ketsin, olaversin" deb qo'ysa, ma'da berib qo'ysa, harom narsani yeyotgan bo'ladi. Haromligini bilib turib bunga harom yeyishlikka yo'l bermayman dedi. Ya'ni men o'zim o'ylamayapman, bu odam o'ylayapti. Uning go'zal xulqlaridan mana bir ayrim namunalar. Ibn Sirinning majlisi ilm majlisi, mavize majlisi, xayriyat majlisi edi.
İbn Sirin'in meclisinde biror adam başka bir adamını yomonlasa, darrov onu bu adamı toxtatıp, ana şu yomonlanayotgan adam hakkında özü bilgen bir yaxshi sıfatla aytib qo'yardi. Haccac ibn Yusuf as-Saqafi, bir fosiq adamlardan bo'lgan, juda ko'p musulmonlarni nohaqdan qonini to'kkan. Mana şu Haccac ölüp bo'lganidan keyin İbn Sirin'in meclisinde bir kişi onu söktü. Şunda İbn Sirin unga qarab jim bo'ling dedi. Albatta Haccac özünü Rabbisinin huzuriga ketdi dedi. Qarang, Haccac Rabbisinin huzuriga ketdi. Haccac kimi hakkını yegan bo'lsa, kimga zulm qilgan bo'lsa Alloh Haccacdan haqlarini undirib beradi. Endi siz onu yomonlayapsiz, siz g'ibat qilyapsiz, qiyomatda sizdan ham Haccac hakkını undirib beradi dedi. Peygamberimiz sallallohu aleyhi ve sellem bana ölüp ketgan adamlarını yomonlashlikdan sahabalarını qaytargan. Gerçi o adam Abu Cahil bo'lsa ham. Abu Cahil'ın oğlu İkrima İslam'ını kabul kılıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gelirken de sahabalarına Peygamberimiz mi dedi? Ya'tikum İkrimatu ibn Abi Cahlin mu'minen muhaciran. Hazır sırada aldılar ki İkrimat ibn Abi Cahil mu'min bugün halıda muhacir bugün halıda kirip geledi. Fela tasubbu abahu, onu aldı da atasını söhmeyeler. Abu Cahil kim radarlar? Bu ümmetin firavunu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e en katlık adavat kıyan kafir. Şunu hem sökmeyeler. Çünkü ölülerde sökişlik, trilerge azar veredi, aile azalarıge. O ölüler yetip varmayın dedi. Demek İbn-i Sirin'in meclisinde buranı bura yamalaşıge yol koymasıdı. Seni özünü kıyan, mayda günahını cezası bende, kıyamette senge katta buluşu mümkün. Şimdi Haccac'ın katta kıyan günahı ala diyen katta cezasından göre sen özünü kıyan kiçkine günahını kelişi mümkün bugün üstüge cezası hakkında fikir kıyın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler min husni islamil mer'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kişinin özü için muhim bulmagan narsalarını terk kılışı onun İslam'ı çırali ekenle gidendir. Sizge dahili yoğunlarsa ki bunu izi tıkmayapsa mı? Demek Müslümançılığı zor keti yaptı. Muhammed ibn-i Sirin malamatçının malamatından korkmayan insanıdır. Bu tabiyenini Banu Umayya halifeleri bile bir kança mevkifleri bugün şuradan bittesin. Banu Umayya'nın kişisi, İrak'ın valisi, Umar ibn-i Hubeyra. Bu İrak'ın valisi, Muhammed ibn Sirin'de özünün meclisine çakırdı. İbn Sirin akasını oğlu bilen onu valide meclisine bağırdı. Valide meclisine gelene de vali olanı çıralı kütübü aldı. Hürmetini cahaya koydu. İbn Sirin'den din, dünya hakkında savallar soradı. Sonra İbn Sirin'den soradı vali. Ey Abu Bakır, şehrinizini kendi halde kaldırıp geldiniz. Basra'nın ahvalı kalay. İbn Sirin, onda zulüm yayılgen, siz ise ondan beparvasız. Bana şu halde taşıp geldim dedi. Özü emirler gibi münaka gap yapılmıyordu. Fakat yakışı gap yapılışlı kere. Şunda akasının oğlu yeniden tartıp kaldı. Koyun de kendine. Şunda cihani yakarıp durup senden soralmadı. Menden soraldı. Bayan kıpoyuşluk ilimnin amanatı. Elbette bu savalga cevap verişlik. Güvahlik sorulanadı. Kim güvahlikini yaşırsa onun kalbi asib oladı dedi. Meclis nihayesi yetti. Vali İbn Sirin'in kendi kütüvagenmesi için de çırali küzeltti. Ve arkasından içige 3000 dinar salıngan haltanı cönetti. Alıp barıp İbn Sirin'e tuttu. Böylece adam. Kabul kımadı İbn Sirin. Şunda yanıda turgan ama akasının oğlu etti ki Amirin hadiyasını kabul kılışıdan sizi ne man kıldı dedi. İbn-i Sirin'in cevabını harin. O beni yakşı insandır güman kılıp onlarını yubardı. Eğer men o güman kıyken de yakşı adam bulsam onlarını almasayım kere gidi. Eğer o güman kıyken de yakşı adam bulmasam alışlıkça yani hakkım yok dedi. Harin bunlarını amirlerini başlarda koruda tamagirliği bulma yeneken.
ularni qo'liga qaramagan ekan. Shuning uchun amirlarga tikka gapira olgan ekanlar. Aytdi-ku, bir odamga muhtoj bo'lsang, quliga aylanasan. Unga muhtoj bo'lmasang, tengiga aylanasan. Unga ehson qila olsang, uni sayyidi amiriga aylanasan. Qamoqqa tushib qolishlik qissasi. Ibn Sirinni qamab qo'yishdi. Bir kuni Ibn Sirin o'zini tijoratida pulini keyinroq berishlik sharti bilan 40 ming dinorga yog' sotib oldi. 40 ming dinorga yog' sotib oldi. Shunda idishlarga quyilgan bitta ko'zani ochib qarasa, ichida bitta sichqon o'lib sasib ketgan edi. Ibn Sirin nasiyaga oldi, mol aynigan. O'ziga o'zi aytdi: "Bu yog' idishlarga quyilmay turib bitta joyda jamlangan, bitta turgan. Va mana shu sichqon o'sha yog' turgan paytda tushgan bo'lsa kerak. Bu faqat shu ko'zaningla muammosi emas bu. Agar buni egasiga qaytarib bersam, egasi odamlarga sotib yuboradi." Dedida hamma yoq to'yib yubordi. 40 ming dinor qarz bo'lib qoldi. Qarzni o'tash muddati kelgan paytda haqdor talab qildi, lekin pulini qilib bera olmadi. Ish valiga ko'tarildi. Pulini to'ladi, o'zi to'lamadi, qamoq qo'yishlikka buyurdi. Ibn Sirin qamoqqa tushib qoldi. Qamoqda o'tirdi. Qamoqda o'tirishi cho'zilib ketdi. Qamoqxonani boshlig'i Ibn Sirinni qamalib qolishlik qissasini eshitdi. Uni taqvosi, ilmi, ibodatlarini ko'rib rahmi keldi. Qarang, qamoqqa Allohdan qo'rqqani uchun, qiyomat kunidagi hisob-kitobdan qo'rqqani uchun tushib qoldi. Halolligi uchun, to'g'riligi uchun. Qamoq boshlig'i hamma narsadan xabardor bo'lib turib, "Ey shayx" dedi. "Kechkirganda uyga ketavering" dedi. "Borib yotib bolachaqingiz bilan, oilangiz bilan tunab, ertaman keling, bu yerda o'tiravering" dedi. Ya'ni siz ulug' insonsiz, taqvoyingiz deb qamalib qopsiz, ishlaringiz bir yaxshilik bilan nihoyat topgunicha kechkirganda uyga borib, ertaman qaytib kelavering" dedi. Muhammad ibn Sirin, "Vallohi unday qilmayman" dedi. "Nima gunoh qilmaysiz? Men o'zim ruxsat beryapman u sizga." Ibn Sirinning so'zini qarang. "Valiyga xiyonat qilishingizga sizga yordam bermayman" dedi. "Bu taklifingiz bilan siz valiyga, boshliqqa xiyonat qilyapsiz. Agar men xo'p desam, sizni xiyonat qilishingizga yordam bergan bo'laman" dedi. Qomati qolib ketaverdi. Anas ibn Malik roziyallohu anhuni o'lim soatlari yaqinlashdi. U kishi vasiyat qildi: "Meni Muhammad ibn Sirin yuvsin, janozamni o'qisin. Mana shu Muhammad ibn Siringa topshirilsin." Bu vaqtda Ibn Sirin hali ham qayerda? Qamoqda. Anas roziyallohu anhu vafot etdi. Odamlar bu ulug' sahobani vasiyatini bajarishi uchun hokimdan ruxsat so'rab borishdi. Qamoqdan chiqishligiga ruxsat berib turing deb. Muhammad ibn Sirin bundan xabardor bo'lib aytdiki: "Haq egasi ruxsat bersa chiqaman qamoqdan. Ruxsat haq egasidan so'raladi, valiydan emas" dedi. Boyaga haq egasi ruxsat berdi, chiqdi, yuvdi, kafanladi, janozasini o'qidi-da, to'g'ri yana qamoqiga keldi. Uyiga ham uchramadi. Halollikni, to'g'rilikni bir misolini ko'ring. Chunki nimaga ruxsat berildi u kishiga? Janozaga qatnashib yuvib kafanlashligiga, uyiga borishlikka emas. Alo, men aytib qo'yaman. Alo. Mashaga sarflansa bo'ldi, to'g'rimi? Unaqa emas. Unaqa emas. Darsimizning nihoyasi: Muhammad ibn Sirin 77 yil umr ko'rdi. Dunyodan chiqib ketar ekan, u kishini oxiratga tayyorlagan ozuqasi zodi juda ham katta edi. Dunyo matohi unaqa qo'lida ko'p qolmagan edi. Birodarlar, kim o'zini shu dunyoda og'ir hisob bilan hisob-kitob qilib yursa, inshaalloh qiyomat kunida hisobi yengil bo'ladi. Kim o'zini dunyoda yengil hisob bilan hisoblab yursa, "Men palonchilardan yaxshiman, pokinchilardan yaxshiman" deb xotirjam bo'lib qolsa o'zini holatidan, qiyomat kunida og'ir hisob bilan hisob kitob qilinadi. Solih tush. Obida ayollardan bo'lgan Hafsa bint Roshid aytadi: "Marvon ibn Mahmuli bizni qo'shnimiz edi. Toatda ijtihodli, ibodatlarga berilgan inson edi. U kishi vafot etganida qattiq qayg'uga kirdik. Keyin mana shu kishini" dedi Hafsa bint Roshid, "tushimda ko'rdim. Qo'shnisi tushiga kirdi. Unga
ey Abu Abdulloh, Alloh sizga qanday muomala qildi deb so'radi tushida. U javob berdi, meni jannatga kiritdi. Keyin nima bo'ldi? Meni ashobul yaminlar oldiga ko'tarishdi. Keyin nima bo'ldi? Muqarrabinlar huzuriga ko'tarildim. Allohga yaqin bo'lgan, peshqadam bo'lgan bandalar qatoriga. U yerda kimlarni ko'rdingiz deb so'rasam, Hasan al-Basriyni va Muhammad ibn Sirinlarni muqarrabinlardan ekanligini ko'rdim dedi. Fa amma in kana min al-muqarrabin farohun va rayhanu va jannatu na'im. Endi agar o'sha vafot qilguvchi kishi Allohga yaqin qilingan peshqadamlardan bo'lsa, u holda uning uchun rohat, farog'at, go'zal rizq va nozi ne'matli jannat bordir. Birodarlar, mana shu jannatni narxi bor. Taqvo, ibodat, ijtihod, roza, namoz, poklik. Agar birodarlar topishimiz halol bo'lsa, oilamiz islomiy bo'lsa, ishimiz islomiy bo'lsa, inshaalloh muqarrabinlardan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.